Есть. Разумно, так и начали. Hammasi yomonlashsa yomonlashadi. Endi hammasi yomonlashsa yomonlashadi. Lekin yaxshi bo'lmaydi. Lekin yaxshi bo'lmaydi. Bugun qattiq gapirdimmi? Bugun qattiq gapirdim. Ertaga baqirishga ham o'tadi. Ertaga qanniq baqirishga o'tadi. Izzatimi bordi bu yerdan qadamimiz uchun kerak. Izzatimi bordi. Bu yerdan qadamimiz uchun kerak. Pauza, asabiy, asabiy. Ariza, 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 ariza yozamiz. Yozyapti. Qo'l qaltirayapti. Yozing, zen yozing. Ariza, ariza. Tashlang ruchkani. Nimaga? Qo'lim qaltirayapti. Bugun o'z xohishim bilan bo'shamasam. O'z xohishim bilan bo'shamasam. Ertaga majbur qilib bo'lsa ham bo'shatadi. Ertaga majbur qilib bo'shatadi. Qog'ozlar bilmaymiz. Pastik boshlang. Men. Stop. Bitta ko'ring. Bor. Cho'tga chiqdi-da kadrda. O'zidan bilmaysiz kim o'ynagan siz. Yo'q, o'zim o'ynadim. Ana subscribe ro bitta yozaylardi. Silishgan bo'lib ketdi. Da. Keyin yana bitta ishlaydi. Mandan ham bosib ketdi. Bitta ishlaydi bu. Kutarro. Bu yog'i hammasi yomonlashsa yomonlashadi. Bu yog'i hammasi yomonlashsa yomonlashadi. Lekin yaxshi bo'lmaydi. Lekin yaxshi bo'lmaydi. Bugun qattiq gapirdimmi? Bugun qattiq gapirdim. Ertaga baqirishga ham o'tadi. Ertaga baqirishga o'tadi. Izzatimi bordi bu yerdan qadamimiz uchun kerak. Bu yerdan qadamimiz uchun kerak. Qo'l qaltiradi, qaltiradi. A a a an yozdik. Soch to'g'rilamaymiz, turaversin. Bugun o'z xohishim bilan bo'shamasam. Bugun o'z xohishim bilan bo'shamasam. Ertaga majbur qilib bo'lsa ham bo'shatish. Majbur qilib bo'lsa ham bo'shatadi. Yo'q. Sekin. Sekin. Men. Stop. Bor. Keyin sir.